Hozir mana pandemiya bo'lganligi sababli o'quv markazlarga juda ham katta ta'sir qildi. Даже kerak bo'lsa arendani to'lashda ham, ya'ni har xil arendatorlar bor, beradiganlar bor, bermaydiganlar bor, chiqib ketganlar bo'ladi yoki boshqa narsa. Umuman strategiyalar qanaqa? Dalnishim qaysi taktikani qo'llamoqchisizlar? Hozir bilamizki, o'sha pandemiya boshlanganda onlaynga o'tgansizlar, lekin o'sha kimdan kim bilan gaplashmay, baribir onlaynning effekti baribir offlayndagi masligi to'g'risida. Lekin bildik, hozir mana qizil zona, yashil zona, sariq zona qilishdi. Bilishimcha уже qaysidir rayondagi filiallar ochildi. Shu haqida, strategiyalar haqida gapirib o'tsangiz, ya'ni kelajakdagi yo'nalishlar, pandemiyani qanaqa qilib transformatsiya qilsinlar, ya'ni qanaqa yo'nalishlar qilinmoqda. Xo'p, pandemiyadan keladigan bo'lsak, biz o'sha 16-martdan pandemiya e'lon qilindi, bizga xat keldi, faoliyatinglar to'xtatinglar degan xat keldi. O'sha xatga asosan biz faoliyatni to'xtatdik-da, tezlik bilan onlaynni joriy qildik. O'sha boshida juda ham ko'pchilik uni xohlamadi onlaynni, qanaqa bo'lar ekan, natija qanaqa bo'lar ekan. Keyin biz o'sha pandemiya shu narsani o'rgatdiki, har qanday holatda odam flexible bo'lishligini operativni o'qituvchilarni yig'ib, menejerlarni yig'dikda flexibillikni qo'llaymiz. Qani kelinglar bo'lmasa shunday qilamiz dedikda biz onlayn xohlamayaptimi, onlayn bepulni yo'lga qo'ydik. O'zimizdan mayli nima qilinglar, imkon qilinglar dedim, o'qituvchilarga o'zimiz ham sharoit qildik. Uyiga kompyuter, internet, veb kameralar, har xil sharoitlarni yo'lga qo'ydikda bepul darslarni yo'lga qo'ydik. Bu o'qituvchilarga shunaqa tushuntirdimki, mana pandemiya qachondir tugaydi. Bu bir umrlik degani emas. Boringki 2 oyda tugab, 3 oyda tugab, baribir qachondir tugaydi. Kelinglar mana shu pandemiya bizga kak treningovka vazifasini o'tasin. O'qituvchilar, chunki bizda 2020-yilda yanvar oyida boshida o'zimda menejerlarimda har bitta fanda menda kuratorlar bor. Ingliz tilini kuratori, rus tilini hamma kuratorlarni yig'dim, menejerlarni yig'dimda 2020-yilda qilinadigan ishlarimizni planlashtirib olgandik. Bu planlarimizning ichida onlayn narsa o'chib bor edi. Onlaynni уже yo'lga qo'yishimiz kerak edi. Platforma yaratishimiz bor edi. Pandemiya o'sha narsani tezlashtirib yubordi. Bir narsani sezdim, masalan, har qanday o'qituvchini ham offlaynda o'tib turgan o'qituvchini olib uni onlaynga o'tkazish juda ham qiyin bo'ldi. Chunki hali kameraniga qarab turib dars o'chdi, hali o'tmagan. Endi kameralar bor, masalan, darsda haliga video naблюдение kameralarimiz, u umuman boshqa narsa. Aynan kameraga qarab turib dars o'tish bu ancha mas'uliyat his qildiradigan, kameraning o'zini madaniyati bor. Aytgancha o'sha karantin sababli biz onlayn madaniyatni o'rgandik. Bu qanaqa, hamma savol berishdi, onlayn madaniyat degan nima degani? Masalan, televideniyaga chiqadigan insonda televideniya madaniyati bor, boshlovchilik madaniyati bor, a onlaynda o'zining madaniyati bor. Masalan, onlayn madaniyati nima degani? O'qituvchilarga bitta narsani yaxshilab o'rgatib qo'ydim. Ya'ni siz dars o'tayotganda auditoriyangizda 10-15 ta boringki 20 ta o'quvchi bo'ladi. Siz xato qilsangiz, bu bolalar qaysidir joyda kechirishi mumkin. Lekin siz kameraga dars o'tayotganda kameraga qarab siz gapiryapsizmi? Agar xato gapirib qo'ysangiz, kamera kechirmaydi. Kameraning ortida o'tirgan yurtdoshlarimiz, kamerani sizni kuzatib turgan insonlar siz xato qilganingizni kechirmaydi. Ustingizdan kulib tashlaydi. Mana shu narsani o'rgatdim. Ana shu narsa bizda karantin paytida juda ham yaxshi narsa bo'ldiki, hamma onlayn ishlaydigan o'qituvchilarimga praktika bo'ldi. Treningovka qilishdi, kamera bilan ishlashdi. Ana endi hozir ko'rsangiz, mana hozir kecha kunduzda qanaqa bo'layapti? Qo'y kamerani deydi, ras qo'yapti, dars o'tib ketaveradi. Uju qo'rquv yo'qolgan ularda, kamera bilan ishlashdi. Mana shu narsaga erishdim. Endi keyingi nimada mana pandemiya sekin-sekin yumshatilyapti. Masalan, bizda ham qaysidir hududlarimizga ruxsat berilgani uchun biz boshladik ishlarimizni. Lekin juda ham qattiq haliga nimaga rioya qilgan holatda. Mana hozir o'qituvchilarimizni biz testdan o'tkazishga tayyorlayapmiz. Hammasini borib testdan o'tkazdiramiz, o'sha koronavirus testiga. Undan keyin darslar o'tishiga ruxsat beriladi. Bundan tashqari biz mana shu karantin hisobida bizda boyagi onlaynda dars o'tish planimizni tezlashtirib yubordida. Karantin yechilgandan keyin offlayn ham davom etaveramiz, onlayn ham kuchaytirib boraveramiz. Ikkita sistemani baravariga olib boramiz. Hozirgi kunda mana уже platforma tayyor bo'lyapti, уже onlayn darslarni platformada o'tishni yo'lga qo'yamiz.
boshladigan platforma nima degani? Zoom bu bitta programma. Zoomdan siz prямой efirda o'tishingiz mumkin. Prямой sizda o'sha vaqtda o'quvchilar har xil joydan o'tirib o'rganadi. Bu platforma emas. Bu bir programma asosida prямой efir qilib dars o'tish. Lekin platforma deganda bu platformada o'sha yozib olingan darslar platformaga joylashtirilib и bu platformadan faqatgina O'zbekiston hududida emas, butun dunyoda qayerda o'zbeklar bo'lsa bemalol foydalanishi mumkin. Mana bizda hozir o'sha chet davlatdagi mana ingliz tilini o'rganayotganlar o'rganishyapti. И bundan tashqari mana nemis tilimizni oladigan bo'lsak, nemis tilida o'qituvchimiz Germaniyada. Germaniyadan turib dars o'tadi. Уже Zoom платформасынан пользуется, Zoom программасынан пользуется. Бунем, без платформы гуд хазяпс. Чунки Zoom программас шунака болди ки купчилик ахалымиз томонидан кинанишлар я обкелди. Бунга чунки email очиш керек болади, emaildan регистрация қилиш керек болади. Бу нарса бизда ҳали контингент бунга тайёр эмаслиги учун озгина қийинчиликларга обкелди. Ўшанинг учун ҳаракат қилдик тезлик билан платформа яратишга и платформада дарс ўтишга. Mana xudo xolasi o'sha sekin boshlandi bu narsa. Mana keyingi strategiyalarimiz mana uchimni sentrda o'sha qaysidir filial, qaysidir sohaga juda ham kuchaytirilgan bo'ladi, o'sha sohaga yo'naltirilgan bo'ladi va filiallarimizdagi kuchli IELTS-chi o'qituvchilarimiz bitta joyga yig'iladigan bo'ladi. Qaysidir filialimizda rus tiliga kuchaytiradigan bo'ldik. O'sha yerga hamma kuchli rus tili o'qituvchilarimiz o'sha yerga yig'iladi. O'sha yerda ham onlayn, ham offlayn darslar olib boriladi. Qaysidir filialimiz koreys tiliga yo'naltiriladi. Mana qaysidir filialimizda уже biz bog'cha bitta katta filialimiz bor edi Sergeli tumanida. Uni masalan 2 etajli zdaniya olingan bino olingan bo'lsa, 1 etajini biz bog'chaga aylantirdik. U yerda biz уже yosh bolalarga target kidsga rivojlangan filial qilamiz u yerda. U yerga katta Sergelida. Sergelida. U yerda target bog'chasi bo'landi, o'sha minimonika, mental narfmetika Почемучка деген курсларымыз бор ушалар, айнан шу филиалда яхши вожлантырлады. Мана кейнгі стратегияларымыз ошынақыдан ибарат. Ана енді бізді японский системада, яғни сізді 5 жылдан кейін нима боласыз? Хар битті мен ходым олеткенім дейм, шу нәрсі савалды дайым тәкітлейме, сіз 5 жылдан кейін өзізді қанақы ұрыйында көресіз. Уше алдыға мақсат қойген адам 5 жылдық планды айты бер алейді. Бізді таргетті 5 жылдық план қанақа дейлгенді, 5 жылдық планды mana bog'cha уже 2020-dan boshlandi. Maktabga bizning proyektimiz bor, target xususiy maktabini ochish. Maktab proyektimiz bor, keyingi etapimiz уже 2021-da maktabni mo'ljallagan bo'lsak, keyin biz mana pandemiyadan oldin Malayziyaning bitta universiteti bilan suhbat olib borayotgandik. Aprel oyida men Malayziyaga ketishim kerak edi. Borib уже Malayziyada universitet bilan biz kelishuv qilayotgandik, ya'ni университетте битте факультетине обкелиш. Учим центр билан ҳамкорликда йўлга қўйиб, у факультет қанақа, у масалан Ўзбекистонда ҳали университетлар ўрганиб чиқдик, коллежлар ўрганиб чиқдик, айнан ўша факультет жуда зарурлигини сездик. Чунки бизда боя айтиб ўтганимдек, бизда хусусий бандлик агентлиги ман борда. Хусусий бандлик агентлигида мени мўжаллаган планим, проектим қанақа эди? Халқимизга yaxshi joylarda yaxshi pul topadigan ishlarni topib berish. Har xil anaqa chorniy rabochiy unaqa emas. Aynan mana shunaqa yaxshi ishlarni topishimga juda qiynaldim. To есть ishni topdim, unga mos odam topishga juda qiynaldim. O'sha joyda chet ellik hamkorlarimizdan maslahatlar oldik. Mana bizda O'zbekistonda yangi soha bu, nima maslahatlar berasiz deganimda o'sha qaysi sohada qiynalyapsan, o'sha sohani o'qitish kursini qilishing kerak dedi. Keyin bu sohada biz уже consulting firmamiz orqali universitetlar bilan hamkorligimiz bor. Universitetlar bilan maslahatlashdik. Kimda bor shunaqa yo'nalish? Malayziyadan chiqdi. Keling, uni o'rganib chiqdik. И bizni taklif qildi, men borishim kerak bo'ldi, shunday bo'lib qoldi. Mana endi senga yo'llar ochilgandan keyin borib perga nima suhbatlar olib boramizda, kelishuvlar qilib turib, filialini olib keladigan bo'lsa, kichkina bir fakultet. U kak oliy ma'lumot bermaydi, lekin hunar o'rgatadi, kasb o'rgatadi. И уже каст ургатып тұрып, өзіміз кейін оны четелге біз ішке жойлаштыра алаймыз. Өзі четелге немі үшін жойлаштырмақшымыз. Ең ауылый мақсадымыз, четелді 5 ел ішіласын, ұзағы 10 ел ішіласын, леген Өзбекистанға қайтып кесін. Өзбекистанға қайтып келіп, Өзбекистанымда тәдбіркарлық қысын. Тәдбіркарлық рожлансын. Масаны бізді Өзбекистанымыз ол
tadbirkorlar platformasi mana Infactor misol o'zbek tilida platforma ochilgani bu juda ham zo'r narsa. Yana ham o'sha tadbirkorlik platformalarini shakllantirishimiz kerak, rivojlantirishimiz kerak. Buning uchun bizga kimlar kerak? O'sha platformada ishtirok etadiganlar chet eldan tajribasi bor insonlar bo'lsa, biz yana ham rivojlanamiz. O'shaning uchun o'zimga nima deydi, shaxsiy bir qadriyatim bor. Har yili bitta davlatga chiqishim kerak. Xoh turizm bo'lsin, xoh biznes bo'lsin, xoh nimadir bo'lsin, har yili bitta davlatga chiqishim kerak taktikam bor edi. O'sha bu narsa qachon paydo bo'lgan? 2012-yilda o'sha birinchi marta working travel Amerikaga borganimdan keyin fikrlashlar, dunyoqarashlar juda ham o'zgarib ketib qolganda. Vau, o'zi Surxondaryodan endi Toshkentga kelganman. Toshkentda ozgina yurib, Surxondaryodan chiqib Toshkent madaniyatiga o'rganib, Toshkentda qana masalan sal baribir madaniyat farq qiladi. Lekin bunga o'rganib turgan jarayonda o'sha Amerikaga borgandan keyin вообще boshqa dunyoda, dunyoqarash o'zi boshqacha bo'lib ketyapti. Ko'p eshitamiz televizorlarda, boshqa o'qituvchilardan chet elga chiqsang dunyoqarashing o'zgaradi deydi, kengayadi deydi. Shuning sababini qidirganman-da chetga borish, Amerikada qanday qilib endi dunyoqarash o'zgaradi. Keyin shuni sabab o'zimga javob topganman, qanaqa chet elga chiqqanda o'sha chet ellik har xil insonlar bilan suhbatda bo'lsangiz, ularni fikrlashini o'rgansangiz, anonda siz dunyoqarashingiz o'zgarishni boshlaydi. Agar chet elga chiqib turib, hech kim bilan suhbatlashmang, hech qanaqasiga dunyoqarash o'zgarmaydi. Bir xil bo'lib, bir xil qaytib kelamiz. Bu narsani biz yurtdoshlarimiz Rossiyaga borib ishlayapti-da, O'zbekistonga qaytib kelyapti. Aksariyatda dunyoqarash o'zgarmaydi. Nimaga? Chunki ular ko'chaga chiqib, ko'proq suhbatda bo'lishdi, juda ham kam. Ana endi biz o'sha yo'nalishda targetda keyingi kelajagida yurtdoshlarimizni chet elda yaxshi joylarda ishlab turib, yaxshi pul topib, O'zbekistonga kelib, yaxshi tadbirkorliklarni yo'lga qo'yish prinsipida ishlaymiz. Buning ichida internship programmamiz ham bor. Ya'ni bu mana Toshkentda hozir chet el universitetlari ochilib yapti, juda ham yaxshi bu. Ana endi bu chet el universitetda o'qiyotgan studentlarimizga yoz oyida 3 oylik, 4 oylik kanikullari bor. O'sha oraliqda ular chet elga chiqib ketsin. O'sha oraliqda borsin, working travel programma bilan. Hozir bizda aynan working travel programma Germaniyaga ham bor. Hali Amerikani ochganim yo'q, chunki eski kontaktlarimni vasnavit qilish ozgina vaqt talab qilyapti. Lekin Germaniya proyektini ochgan edik. И hozir pandemiyadan oldin pergavor ketayotgan Daniyaga och working travel internship programmalarni Daniyaga, Estoniya davlatlariga ochish uchun biz anaqa kelishuvlar bo'layotdi. Pandemiya bo'ldi, to'xtab qoldi. Nima uchun buni xohlayman? Chunki o'zim o'sha studentlik paytimda chetga chiqqanimda juda ko'p natija olganman. Mana shu tadbirkorlikka kirib kelishim, anaqa zo'r proyektlarni o'ylab topib, uni tashkil qilishlar o'sha chet elga chiqqanda o'sha kelgan. Masalan, yaqinda 2019-yilda oxirlarida IT kursini ochdik. IT yo'nalishiga o'sha qo'l urdim. IT yo'nalishini ham qilaman dedim. Bu qayerdan keldi? Bu insightni Yaponiyadan oldim. Yaponiyaga hamkorlarim bilan uchrashishga borganmiz. Hamkorlar bilan uchrash jarayonida bitta hamkorimiz o'sha IT sohasida rivojlangan bir kompaniya edi. "Ke" dedi, "men senga bir ofis tur qilib beraman" dedi. "Ke, bir ofisni aylantiraman seni" dedi. Shuni ofisini aylantirganda, "va, shunaqa insight oldim." Ana endi keldimda, men ham shunaqa qilmasam bo'lmaydi deb o'sha IT sohasini boshladim. Bu o'sha borib-borib bitta katta filial qilamanda, unda faqat IT o'qitadigan filial qilaman, xudo xolasa. Mana boya aytganimda har bitta filialim nimadirga mo'jallangan bo'ladi. Kimdir IELTS'ga, kimdir rus tili, kimdir koreys tili, kimdir faqat IT'ga yo'naltirilgan bo'ladi. Ana endi o'sha biznes yuzasidan hamkorlar bilan uchrashishga Arab Amirligiga bordik o'tgan yili. U yerda nima insight olib keldim? U yerda ham tadbirkorlar bilan uchrashishga bordimda, ham consulting yo'nalishimni bir universitetlarga men kirib chiqay dedimda, universitetlar bilan suhbatlashib ko'ray, qanaqa. Onlaynda o'tirib chatting qilganingiz yoki emailda yozishib hamkorlik qilganingiz boshqa narsa ekan. Yuzma-yuz borib gaplashganingiz juda ham boshqa narsa ekan. Undan ham bitta insight oldim. Unda qanaqa? Mana shu universitet fakultetini ochish o'shanda ham boshlangan edi, chunki bitta universitet Avstraliyaning filiali Dubayda ochilgan. Meni bitta UCM sentrim kattaligidagi joy, kichkinagina joyda 2-3 ta fakultetni olib kelgan, mini universitet qilgan. Vaqshi ko'rsangiz, shunaqangi zo'r anaqa qilib qo'ygan. U yo'nalish qanaqa? Faqat art dizayn yo'nalishi bo'yicha. Clip makerlar chiqaradigan, dizaynerlar chiqaradigan, interior, exterior dizaynlar qiladigan fakultetlarni olib kelgan. Ko'rsangiz, mana sizga insightda. Shuning uchun men aytaman o'zimga, yon atrofimdagi klientlarimizga ham aytamizki, siz chet elga bir marta bo'lsa ham chiqib keling. Bir marta bo'lsa ham chiqib kelsangiz, o'sha nimadir olib kelasizda.
o'sha narsa juda ham zo'r ta'sir qilgan. Mana shu targetda, o'sha savolingizga, ya'ni keyingi 5 yilda mana shu narsalar yo'lga qo'yilgan, xudo xolasa.